Bismillahirrahmanirrahim. Navbatdagi 4-chi darsimizda biz yana harflarni yozishda davom etamiz. Demak, L harfini yozmoqchimiz. Lam. Bunda birinchi alifni yozib olamiz. Alifni o'rgangan edik. N-ni mana bu burchagidan sindirib olib, bunga qo'shib qo'yamiz. Mana endi mana qo'shib yozganimizda mana nani olib qo'shganimizda mana shu shakl hosil bo'ladi. Ana keyingi harfimiz M harfi. Diqqat bilan qarab turamiz. Mana orqaga qaytaramiz va to'g'ri tushiramiz. Ana M harfini yozdik. Mana yana orqaga qaytamiz, to'g'ri tushiramiz. Mana boshlanish nuqtasi. Ana undan keyin biz D harfini o'rganuvdik. Masha D ni bundoq o'g'iramiz. Mana. Endi pastdan olib kelib, buni mana bu bo'yin qismigacha olib kelib qo'yamiz. Mana D ni teskarisi yozib olamiz. Olib kelib qo'yamiz. Ana. Boshlanish qismi mana bu yerdan boshlandi. Bu demak, yo harfini yozilishi bo'ldi.